bismillahi rohmoni rohim assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilari haftalik muhim xabarlar programmasini ko'rishinglarni qiz'in qarshlamiz man abdulloh yalun qadrli ko'rimalarimiz bugun ikki ming yigirma ikkinchi yil o'ttizinchi oktabr yakshanba har hafta yakshanba kuni bir hafta jarayonida bo'lib o'tgan maylitimiz sharq turkistona aloqadar bo'lin niayoki dunyo kun tartibidagi muhim xabarlarni qisqa muloyizqan shaklda huzurai un xo'lsa bu hafta jarayonida bo'lib o'tgan xabarlarga ko'z yugurtib o'taylik birinchi xabarimiz amerika kengash palata a'zosi shiinni jazolash taklifi shunday mavzuli xabarimiz bo'ldi albatta har haftadagidek e, buningdek xitoyning jinoyatlari sababli xitoyni jazolashga urinayotgan davlatlar xalqarolik organlar ko'plab chiqyotidi shuni jumlasiga bir xabar amerika ovaznin yigirma ikkinchi oktabrdagi xabarda e, berildi bu xabar

sürüştü kılışımız gerek dedi. Havli yana jigir, e, havli 20. Öktöber ilan kılgan yazın bayanatı da özünü otturu koygan yani Şincan'daki vekşi cinayeti üçün Şi Jinpang'ın cezalaş kanuni namlı kanunlayısı, kanunun ismi bu. E, bu kanunlayısı da Hıtay Komünist Partisi'nin sekretari Şi Şarkı Türkistan'daki e, Uygur ve başka şu yerdeki yerlik xalqni bu millatlarga qaratgan irqiy qirg'inchilik yurgizish va insoniyatga qarishtirish jinoyati deb bugun dunyoda tunilgan bu harakatga qatnashgan sh boshliq borliq yuqori darajalik amaldorlarni jazolash kerakligi haqida taklif unda bu qonun loyisida shiinon va xitoynin boshqa yuqori darajalik amaldorlarnig irqiy qirg'inchilik va insoniyatga qarishturish jinoyatiga qarshi bularni chuqum javobgarlikka tortilishi kerak deb tortilishi kerak deb bu talab qilingan e, hovli bayonotni davomida biz ko'rib turib ko'zimizni yumib ololmaymiz biz chuqum sh va uning yuqori darajalik amaldorlarni insoniyatga qarshi turishdan iborat bu jinoiy javobgarlikqa mas'ul qilishimiz kerak biz oldi bilan ularni sharq turkistondagi vakshiylik uchun haqiqiy badal to'latizishmiz lozim degan so'zlarni ishlatgan ma'lum bo'lishicha agarda bu qonun loyihasi bu qonun taklifi tasdiqdan o'tib qolsa shiipn va boshqa xitoy amaldorlarining mol mulkini to'itish va amerikaga kirishini cheklash qatorliq bir qator jazolar yo'l qo'yildi ekan bu qonun loyihasi yana amerika tashqi ishlar ministrligining alida amerika davlat istihborat amaldori bilan maslahatlashib uyg'ur va boshqa millatlarga qarityotgan yana xitoyni davomli holatdaki bu qonunsiz e, jinoyatiga qarshi jinoyat e, nimishlarni qilyottidi xitoy buni qaralik holatda tashqi ishlar ministrligi doklat qilishini talab qilindikana yani bu yo'l qo'yilsa xo'sh yana bir xabarimizga o'taylik xitoy kompartiyasini quriltiydagi ko'rinishlar diqqat qo'zg'udea mavzuli xabarimiz bo'ldi qadrli ko'rinmalarimiz albatta bu hafta dunyo kun tartibida butun dunyoda balkim har <laughs> qandaq bir kanal nufuzluk mayli ijtimoiy fikr vositlar bo'lsin eng ko'p bu haqda paron qilindi nurg'un analizchilar har xil analizlarni qildi bu ko'rinish ya'ni shu qurultay hammamizga ma'lum bo'lgan yigirmanchi qurultay oxirlashgan kunda butun dunyoni ko'z oldida sabiq prezidentqr unimag'unig'i unumay shu yerda chiqirib tashladi s tuysizlik kelgan bir xitoy xodimi va shiin qodiuchisimi kelib keyin yordamlashib bu ish qilsan bir narsalarni deb buyda chiqirib tashlagan bu ko'rinish a g'ulg'uli qo'zg'an ko'rinish qurultay oxirlashgan kun yigirma ikkinchi o'ktabr kuni bo'ldi bu amd bu xitoy markaziy koi еңі бір navbatlik 204 әзасыға ши a'zosiga shiinn әммісі керек өзілді әмді. bu yig'intushib qoldi buni albatta biz kundilik xabarimizni tavsiliy holatda bodi yig'ini oxirgi paytlardabsaendiiichinishliq chiqirib tashlinishdan iborat bir manzira dunyo kun tartibida eng

бәді barliq барлық барлық ikki yuz to'rt odam болсын doimiy komitidii bu yatdi qaraqchilar bo'lsin hammasini birdan bir s bevosta tanlanldan iborat narslarni tavsili бі hammiz bilamiz buni Хош, yana бір xabarimiz keladi e, sunak rishi sunak білен,

bila jiddiy uh, nima qilgan saylamda raqobatlashgan bu rishir sunakg'ali uh, qilan bo'ldishu uh, yigirma to'rtinchi oktyabr o'tkazgan saylovda bir yuz o'ttiz bir yuz sakson ikki parlament a'zosini qo'shga erishib angliyani yangi bosh vaziri uh, bo'lgan edi uh, bu a uquq uh, uh, chiqqandekelam amerika prezidenti jo bayden buniki oldi uh, bilan tabrikladi va ikkisi shu uh, suhbat o'tkazgandi xitoyga taqabul turish masalasida <much> Angliyaning bosh vazirlik 10-nomerli o'ninchi bergan bayonotda suhbati baydenniya vazifasi tabriklaganligi va ikki rahbarni bundan keyin yaqindan hamkorlashib xizmat qildianligini bildirganligi shunaa avstraliya Amerika va angliya o'tirsidaki avkus kelishimining muhimlikni oshirish va Xitoyning yomon niyatlik ta'siriga taqabil turish e, masalasida bu tirichi bir porhisi ekanligi bu avgus uh, kelishiminiki shundaqqilib hindi tinichi okean qatorliq rayonlarda angliya amerika hamkorligini kengaytirsh qatorlik temalarni muzokarlas ham tilg'a aylindi albatta bunidn keyingi amerika angliya munosabatlarniki xitoyga qarshi qandaq qadamlar elindi buni vaqt ko'rsatadi albatta xo'sh yana bir xabarimiz kelayli <coughs> e, amerikada 10 xitoy jasusi sotlandi mavzuli xabarimiz biz davomli bu holatda buturdiki xabarlarni yillardan buyon beryamiz b amerikada har qandaqmi shu xitoy sotlangan bir vaqalik bo'lsa e ham bech xatolashmasam yillardan buyon davomq bir masala davomli shuxity jasusli ao o'tiri ii boyoki shirkatni muhim shirkatlarni narsasini o'g'irlagan o'g'ri jasudlanish yoki xitoyga xizmat qildig'an bevosita komui bunda oshkorlanib turdi xitoyga chetishli lovlara jami o'n uch kishi turli jinoyatlar bilan ayblangan bo'lib fedetehish idorasi fbni bosh amaldori kris vray bu kishilardan o'n nafarini xitoy istig'bori xodimlari ekanligini bildirdi shundaq qilib amerika adiya ministrligi xitoyga munosabatlik uch o'xshamagan dioga qarata ayblashlarni e'lon qildi bayonotda kuhanx va Wang ismli ichki xitoy jasusnin nyu yorkdaki bir xitoy sherktiniki shirkti haqidagi dioa munosabat hujjatlarni o'g'irlgalaa bildirildi bundan boshqa bu Amerika federat tekshirish idorasi FBI xodimiga 61 bir ming dollarlik bittangisi para berganlia o'tirchiqdi qarafə qədiən tamamlıq xitayınki özüninki adət edən yani özgəlməsən mini parəveriş arqalıq. Soyraq qılınan canuslar haqqında adaletə tosqunluq qılış cinayəti bilan ayibnəmi təyarlanğat. Xitay qətetişlik başqı diydolarda cəmi 13 kişi turluq cinayətlər bilan ayiblindi. FBI-ın baş əməlləri Chris Wright bu kişlərindən 10 nəfərin Xitayın istihbarat xadimləri şəkllikini bildirdi. Adliya ministerliğinin bəyanatında şirkətin ismi tilğə elinmədi, amma Amerika mətbəətlərindəki xəbərlərdə məzkur şirkətin cəhəvi ikəndiki bildirilməkdə. Demək, e, şunda cinayətləri qıldıq oxtayamdı tamamlıq. Dünya məşhnda bilinəcək Xitayın bu e, ahlaqsızlıqını e, e, bilən sir alvətdə məşhnda şunda çayışqan oxşaş deyidə vaxtda bizəm vətəndağımız numuslaça özünə qarışdığı hər qəndəq birisini məşhnda yoxutmanda fərqli həyürəsimlə bilan. dünya mı şunda kovuluş gerek bulanı. Bulanın e, dünyanın her kanda kirdi pütülleri buzgunculuktan başka neresi ge? E, buzgunculuktan başka neresinden kolu ki bu ne bir gerek dünya mı şunda ispatla Hoş yeni bir haberimiz gelsek. Kanada parlamenti Uygurlara panahlık bir iş teklifine kabul kıldı. Mazur haberimiz. <laughs> Elbette bu e, neçiladım buyan. talab qilinayotgan uyg'urlar masalasi tilg'a ilinib parlamentdan chiqa tilg'a ilingan masala yangi bir masala emas lekin bu buaytib bir uh, muhim bir qadam hamdi albatta buning oldimizda yana qanchaan bosqichlar davom qiludi albatta xayrli bir natija bilan oxirlashishini umid qilamiz butun bilan russiya spatnik xabar agentliinii xabarda e, berildi bu kanada parlamenti yigirma beshinchi oktabr uyg'urlarga panohlik berish taklifi haqida bilat tashlab nolga qarshi ikki yuz ellik sakkiz ovozni qo'llash bilan parlament qo'llad bu taklifni ma'qulladigan yani. bu taklifniesi avan palatasi ko'chmalar ko yiqinda e'lon qilgan doklatini qo'llash uchun tasdiqlangan bo'lib <coughs> kechiriinglar doklati kanada hukumatinin xitoyning sharqi turkistonda davom qilayotgan irqiy qirg'inchilikqa duch kelgan uyg'ur va boshqa millatlarga eshikni echishi kerakligi ta'kidlangan xabarda konsular partiyasi parlamenti a'zosi garnet kinostaidan otirib qoyigan bu taklifni kanadadagi o parlament a'zolarini hammasi qo'llagan ammo bosh ministr jastin trudo bo'ls uningunihuquqdan voz kechgan jastin trd hammmizga

hkl ammo kanada hozirgacha majburiy amgak vositasi bilan ishlab chiqarilganlig isbotlangan bir turkum tovarlarnimu chaklimiga masalan amerikaga o'xshash o'zi tuzish kirgizib cheklaymiz degan bo'lsinmi amiliyatda bu maydonda ijro qilinmaganlig bu qitim qilib belat tashlash kanada parlamentini tunji qatim uyg'urlarga ish etishni talab qilishi emas bo'lib ikki ming o'n to'qqizinchi yili avon palatasi kishilik huquqlar mahkamati doklat e'lon qilib kanada hukumatini xitoynin ziyonkashlikka yo'liqqan uyg'ur va boshqa millatlarga panohlik berishga chaqirgan bo'lsin biroq hozirgacha bu talab bu chaqiriq amalga oshmagan deb albatta oldimizdagi har xil parazlar otiri qoyi ikki ming yigirma to'rtinchi yil qubul qilishni boshlaydi parlamentda muzokara qilinosozli xayrli natija bilan oxirlashishini dunyonin uyg'urlarnin bugungi echinishli vaziyatini haqiqiy shaklda ko'rishini umid qilamiz albatta xo'sh yana bir xabarimizga kelsak o'n to'qqiz davlat uyg'ur masalasida xitoyga chaqiriq qildi mavzui xabarimiz bo'ldi albatta bu mu? bu haftada turkiyani o'z ichiga olgan o'n to'qqiz davlat uyg'urlarning kishilik huquqini iyg'ir dafsanda qilibyotgan xitoyni birlashgan davlatlar tashkiloti kishilik huquqai amaldori bilan hamkorlashishga va uyg'urlarning huquqini qog'dashga chaqirdi turkiya boshlamchi bo'lib bu so'zni o'tiri ihnii muhim edi albatta muhimani aadbugungi xabarda shu haberde Birleşken Devlete Teşkilatı'da ötküsülügen yığında Türkiye'nin Birleşken Devlete Teşkilatı'daki daimi vekili Feridun Sinirli Oğlu Efendi Uyghur Meselesi hakkında söz kılgan. O sözü de BDT'nin Uyghur Meselesi hakkındaki dokulatı yani biz hemimiz bildiğimiz bu en ahirki minutlarda vazifeden ayrılıştım bunu. Michel Bachelet ilan kıldı o. Bu budo uyg'ur turklarning asosiy huquqiy va diniy erkinliginin iyg'ir dahli taruzga uchrganligi va ularning kimliginin tahdidga uchrayotganligini isbotlaganligini uyg'urlarning tinchlik va bexatarlik ichida yashashi kerakligini bildirgan u yig'indi yana uyg'urlarnin madaniyat meroslarini avlodma avlod saqlab kelishi kerakligini xalqaro jamiyatnin bu ishlarga bo'lgan andissi va umidini to'xtamay o'ttirg'u qo'yish kerakligini bildirdi ta'kidlagan felo din senlerle ağırdır söz deyən biz şərq türkistandakı uygur türkləri və başqa müsəlmanlara qarşı diləğan sistemilik, kişilik hüquq təfsəndiciliyinə parvasız muamili qılınmıyır. Xitayın BDT ali əmaldarı iş qanısı təyərləğan dövlətiki tövsiyələrini əməliyyəşdirəşə çağırıb ilhamlandırış bizim ortaq məsuliyyətimiz. Tarix dövlətlər iqtisadının çöng keçikliyi və ya dünyəvi arzusu qarap hökm qılmaydı. balki davlatlarni jamiyatniki ang ojiz kishilarga qandaq muamili qildianliqa qarab hukm qildi degan ayi muhim so'z haqiqatan bu bugun mayli qaysi maslda bo'lsin o'tganki ovoz qoshmada bo'lsin mushinchi bola zulmni ko'rib turib xitoydan iborat bir tajovuzchini yenda turgan jim biz görenmesek hech bir zaman öçürülmez bir şekilde yediledi. Birilerinin ki nurg'un davlatlarni yüzüge o'chmas bir qaridog bo'lib yezilsa adolatni yedi turganlar bir nur bir izzet ular uchun bir haqqoniyatda turgan bir go'zal bir ish deb albatta bu chuqum bu. boshalchi sinirli oğlu so'zini oxirida turkiyaning uyg'ur Türkleri va boshqa musulmonlarni asosiy huquqiy va arkinligini qu'vdash uchun xitoy bilan bo'lgan barliq ikki taraflik e, ko'rishlarni hammasida bu masalani ta'kidlab <coughs> tilg'aylib til kelyotganligini bildirib so'zni oxirlashtirgan xo'sh yana bir xabarimizga kelsak xitoy amerika uchun birinchi numrliq tahet mavzulixabrimiz

Xitay xalqara tərتیبni qaytıq quruş niyyeti və küçü bar birdən bir riqabətçi deganıdır. Digan Rusiya bidən düşüncə ilə bütün Amerika başı xeyir dünyası yığır cəza verib Rusiyanı halsırtdı adamdı. Şum bu yerdə digan birdən bir həm iqtisadi cəhətdən olsun, həm niyyət, niyət cəhətdən dünyaya hükümran olmanda deyətən həmimiz bilmişəm də bu niyyəti bə vakuchi bor birdin bir riqobatchi osyana xitoyga o'xshamaydigan birdan bir narsa bugun masalan rossiya uzun muddat amerikaga sestemi ris qil olmaydi chunki kunduz kun sur ammo rossiyaning tajovuzchiligi bugungi ukrainaa bo'lgan bizning manfaatimiz va qimmat qarishimizga darhol va jiddiy tahdid ilib keldi deb balaan m xitoya xitoyni xtey, xtey, o'xshamaydigan yeri xitoyning kuchi ba amaliyotda va niyati ham bosh shuning uchun bu eng kuchli birinchi nomorli ta'kid deb bu so'zni iboatlagan shundaq qila hammamizga ma'lum bu yangi strategik haqida biz ayrim suhbatni o'tkizdikmuoi suhbat programmamida shuni tavsiyli ko'ris tavsiya qilamiz bu yerda. yana xitoyga mushu Strat, bu stratejik dokülat peşin bir gün ilan kılınan başkurulduğun bombadan müdafiye alınış ve yadro kuralları doğrusu ki başka iki dokülat bilen bile Amerika'nın kelgüsü tört yıldaki her bir planını etraplık plan bilen temel edilirken. Bu yılki müdafiye stratejisi ihtipaktaşlarını Amerika müdafiyesinin muhim ameli muhim uğrunu koyup Biden hükümetinin Trump tarafından parçalanıp gitken ihtipaktaş devletleri bilen bulan münasebetini eski kültür işleri şallakanı gevdelendirdikken. hammamiz bilamiz masalan tramp butunlay mayli yevropa bilan bo'lsin nurg'unlir bilan munosabatni uzib nurg'un xalqaro tashkilotlardan chiqib ketib degandek ammo xitoyga qattiq bem ishlatgan bo'lsinmi bayden hukumati butun ishtiboqe turib yevropa bol hammasi bilan birlashib turib xitoyga qarshi turishni kuchaytia oldini oadan yan, ham xitoy ham rossiya o'z qo'shinlarini ishiltishda texmu tajovuzchi hal'i kaldi deyildi. De. Rusya işkinci ayda Ukrayna'nın kan kölümde işgal kıldı. Xtay zorlu tepilganda Tayvan'da kayıtlıveriş tehdidini küçük etmedi yani. Devamlı bu sözünü devam edelim. Rusya, Şimali Koreya ve İran'ı yadro koralları sınıqı ve tehdidini küçük etti. Bu Amerika'nın Afganistan'daki 20 yıllık uğruşunu akırlaştırıp, ötken yılı barlıq askerlerini çekindirgendim bu yan, tayyarlanan tüncü ki mingu yigirma ichinhi yilstrategilik pilan yani strategik plan bilan amerika a ulqini tor e, tor shun suniy idrak va yo'alishli energiya qatorli olding qatordagi texnikalarni texamo ya'ni yanama kuchab taraqqiy qildirish tadqiq qilish degan bo'nikuhaydi bildirgan edi buni hammasi albatta shu e, xitoyniki tajovuzchilikqa qarshi harakatlarga qarshi qilinayotgan harakat ekanligini e, bildiryati xo'sh yana bir xabarimiz kelayli xitoy atalmish oyrib ko'z tushi markazlarni jiddiy ko'paytirmoqda <laughs> qadrli ko'rirmanlar albatta bugungi xabarimizni boshlovidan oxirlashibturibmiz har hafta o'tgan haftami hem, butun hammamiz ijtimoiy fikr vositalarida

Kıtay'ın şu ihtimai uçur basılı tarqalığa nesini süzüp elip, ihtimai uçur basılığa taqıtıp, Kıtay'ın cinayetlerini ispatlayıp kilu atıqan qeyrindaşırımız gibi bir yerde Allah'ın rahmet yetişimiz e, kerek deyip bulup Zümrüt Zümrət hanıma başka lagir şahitlerden. E, Keçik gündüz bu məsledi ve ciddi tereşi batıdı. E, Muşundak aşılarının tereşkallıqı olan çetelge çıkıp bir Mündebir körünüşlerimi, herkandak insanın yürükünü etiştirdiğin şekilde. davom qilyotti buni so'zlasakmi so'zlamasakmi hammamiz bilimiz shuni qorapoqalimisdan yigirma beshinchi oktyabrda oshkorlangan bir sin atalmish ayrib ko'zish markazdan iboratb to'xtamay quryotqanli bushu kech kunduz jiddiy shaklda buni qurishni davomlathtirak qr qish keldi hozirtumizda Muşu soğukka kandak berdaşık bir du. Karabakan. Şüncelik nipiz halette silinğen nesi ama kançılgan adamla kançılmalı adam. Bunda körünüşle yani hesapsız hem mi ya da hatta teklime mekan çöldürdü mü selin haber, geplen haberler aldık mı Şu körünüşle Karabakaylı Hıhtay'ın kandak bir şüm bir ya da e, ki inek körünüp durdu. hatto shu yerda ishlayotgan moshu o'ringa majburiy moshu soldirish uchun ishlayotgan xizmatchilarni orasidagi gap barmishada norozilik bildirib kech kunduzishligini majburlagan uchun bularni bundoq ketaversa kech uxlamay ishlab ketadigan bo'ldik deyishgand yana bir sinda shu ishchilar kechada to'xtamay ishlayotgan ko'rinishda ishchilarniki u ko'rinishlarham va shunaqa yana bir nimada shu atalmish karantin markazidagi to'p to'p uyg'urlarning qamilayotganligi haqida bir ko'rinisho e, 23. uchinchi oktyabrda tarqalgan ko'rinish nashar turkiston noma'lum bir yerda tartilgan bir ko'rinishham xitoyning ovozi borsha shu xitoy bahramon uyda o'tirgan xitoy to'p to'p holatda uy'urlarni shunda avtobus bilan akelib yuzlagan kishilarni har avtobusda qarabaqa xitoylar hayron qilib atrofdagi binodagi xitoy uyda o'ltirib qaat gap xitoy qixitoy ko'z oldidagi bu manzilni hayron qilib karantin markaziga qarab karatin ya'ni jiddiy odam tushiyotganligini bildirdishundoq qilib mana shunday bir vaziyat selio bir tarafdan shunday to'p to'p holatda xalqimiz buyogiga chong kichik demasdan kelib solinyodi xuddi qo'tonga qo'y so'lgandek a xalqimizni ichidimi bir birsga shu qo'yb qan mayli deyishdian bo'lib kethoirtanmislarga chunki hayvonga o'xshash uni xuddi qo'tonso o'tgan shunchalik pastkini vayron bir yoga orib sovlab qoyilyotganligi uchun qo'yib qan mayli dei bu so'zni ishliladigan bo'lib ketdi hozir xalqimiz va qo'rchoq amaldar arkintunniyoz degan maxluq mushundoq bir vaziyatda yana albatta u xitoy xo'jakisni so'zidan boshqa so'zni deyolmaydiki bichora qo'rirchoq xujintovni sahniddin eliotgan bu shegimonmi sheimpon o'zini millatidan bo'lgan o'zini burungi raisini rahimsizlachi sahindin eiagan shimpn bunda qo'rchoq amaldor arkin ...yokluğu kılıvetli kalıqını his kılış gerekti. Ama bir kere bu şu e, ürüm çiğeri, sancı, katarlık rayonlarını tekşürgen, tekşürüşleri bu şu bu kat bastırışını e, pütülleyip bu şu virüsünün önleştirişi atılmış. E, bunu e, çın tutuş gerektiğini e, bu şimdi e, o silinişini atılmış ayırıp kürtüş merkezlerinden e, küçük yetiş gerektiğini bildirip e, bu. va yana shundaqa uyg'urlar bu buhaftada chiqqan ijtimoiy işte, thro vosalari yigirma beshinchi oktyabrda bir sin oshkorlandi noma'lum bir joyda qorapo'ayda xalqimizga ichki uzlyotgan narsni bir xil bir suyuqlik hamd xitoy amaldalar shu hammasini xalqimizga majburiy holatda suyuqliki gazdak bir narsa shuni shumirib chkishi qarab turdigan gap butunlay hammasi mana shundaq ishirilyotganlii bu ko'rinishlarni ijtimoiy fikrvoda taraqoldi yana bir sinda yigirma beshinchi oktyabrda xitoy maktabni darsxonlari va restoranlarnii butunlay ayirib ko'tish markazlariga xitoy seyotan shuncha bola narsa yetmay endi bu maktab va darsxonlarni butunlay

karvotlar hech qandaq arliq quyilmasdan bir biriga yaqin quyilgan holatman kichik farzandimizni dadasini ilib ketilishiga yig'lagan bir ko'rinishda qarab qali ilib ketilayotganburnidan burnidan shumirib unikndi shumi Şu karayla pastik elip gitli vatkanlığa var. Bir çare. Balımız. Ve Turpan'daki singim e, halkının ki kutkuzuş çakır kımı. 27. öktü bir 15 sekundluk bir sin. Turpan şehri singim yazdık ki madem bir dehkan. İçtimai fücur basırdı kutkuzuş <coughs> müraciyeti ilan kılıp.

gap qilsak nurg'un so'zlar nurg'un shundoq echinishliq ko'rinishlar dunyoga bu arkin dunyoga chiqadigan millionlagan xitoyni jinoyatinin oz bir qismi bizlarni azoblayotidi dunyoni cho'chitiyotidi amiaiqanchalik poji alah uni hech kim tasavvur qilolmaydi xitoni buaa bu jinoyatlardan qabrimizni misda oxirlashtursak albatta ko'nglimiz buni holi xabarlarimizda xo'shalloh xabarlarni sunishni orzu qiladiu ammo lekin bir alliq vatandaki ahvol biz ekranda tasvirlab beralig nechi ming hassi ortiq ekanligini hammamiz bilamiz shuning uchun albatta dunyoni nur'un biz talab qilgandak orzu qilgandek qadamlar besilmayyotgan bo'lsa bu davoni bu milletnin, bu Şarkı Türkistan'ın sahibi ilgisi olan bizle, başkalarının ağırınlaştığın, devletlerden, teşkilatlardan, onundan, bunundan ağırınlaştığın burun. Her birimiz elbette aşu halkım için, aşu vatinim için ben nime kıldım diye sual ne, soruşumuz. Aşu azap tatı vatkan halkımız için bir kişilik kulumuzdun kagen her kanda hizmetini ayımasın, kılışımız kereklikini, bu dünya ahirette hesap veren meydanlıkımız ne? Her daim unutmazlıkımız ve şunun göre hizmet kılışımız gerek. Bu biz bu millet ne aldı diye yüzsüzdüm başka ya. Yani. Bu çünkü valla neslini körüp durup, ulanın ağzı bulanmasak, ular üçün bir neslini kalanmasak, bizden bahtsız insan yok. Meyle kandak mevkada, kandak orunda, kandak bayağı şartçılıkta yaşayıp atkan buluşumuzdan kat'i nezer. Biz özümüznə insanlıq kateqoriyası kimi görə bilməscəyik bizə kərək. İmanını qoyubtəraylı. Şunonun üçün bu xalqımız üçün, övətinimiz üçün tirə şeyli xidmət qılaylı. Allah ömürbəsa atı ki, sənimizə köləşkə gündəlik xəbərimizdə və həftə axırında həftəlik xəbərlərimizi köləşkə aman bolğaysınızlar. Assalamu alaykum və rahmetullahı təala və bərəkətu.